Shuhratjon Mamatov degan birodarimiz shu sharoitda qo'shninikida janoza bo'lsa kirsa bo'ladimi, bo'lmaydimi debdilar. Agar o'sha yakka tartibda ko'chaga chiqish va o'rtadagi distansiyani saqlash, 1,5-2 metr saqlash, qo'l berib so'rashmaslik, quchoqlab so'rashmaslik shartlari bilan joiz bo'lsa, boraverasiz. 2 metrdan yuqmas ekan, lekin kirganingizda qo'lingizni yuvib, chiqqanda qo'lni yuvib, o'sha antibakterial narsalarni sepib ishlatib chiqib janozaga pataxa qilib kelsangiz bo'ladi. Lekin jamoaga ko'pchilik aralashib ketmagan afzal. يا رب العباد وانتشت روحي.